Brendni patentlashga katta pul ketmaydi. Lekin patentlamasangiz juda katta pul kutadi sizni. Siz logotip yaratdingiz, reklama qildingiz, mijozlar ishonchini qozondingiz. Lekin patent yo'q. Haqiqiy misollar shuni ko'rsatadiki, Korzinka va Evis kabi brendlar ham birinchi navbatda nomini patentlagan. Nimaga? Ertaga boshqa bir tadbirkor uni nomini patentlay olmasligi uchun. Ro'yxatdan o'tkaza olmasligi uchun. Tasavvur qiling, sud sizga qarshi qaror chiqardi. Yillab ishlagan brendingizdan ayrildingiz. Natija: tovon puli to'laysiz, jarima to'laysiz, advokat xarajatlari va mahsulotlaringiz yo'q qilinadi, yo'qsa musodara qilinadi. Masalan, brendingizni hozirdan patentlatib, huquqingizni himoya qilib olsangiz, sizdan nima ketadi? Siz huquqiy himoyaga ega bo'lasiz. Brendingizni bemalol ishlataverasiz, ko'rinmas xavfdan xalos bo'lasiz. Har doim biron bir ish boshlashdan oldin uni huquqiy tomonlarini yaxshilab olgan bu eng maqbul ishlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun doimo brendingizni patentlab oling va murojaat qilish kerak bo'lsa, IPPO patent markaziga murojaat qiling.